Assalomu alaykum. Chevrolet Gentra avtomobiliga qilingan ishlar haqida ozgina ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Akamiz Navoiy viloyatida istiqomat qilar ekanlar. Shu Navoiydan bizani videolarni ko'rib, xudo xolisi mashinani olib kelib, shu yerda ish qildiraman, ya'ni mashinamga narsa o'rnattiraman deb niyat qilgan ekanlar. Alhamdulillah kelib hozir narsalar o'rnattirib, xudo xolisi ishlarni bitirdi. Endi azgina shu qilingan ishlar haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Oldi qismida o'zi pad nomer turibdi. Pad nomer yo'mi navoda hozir bo'ldi. Bitta olinglar. Ha, o'zi pad nomer turibdi. Bizga ko'pchilik pad nomer qo'ygan. Amnaqa pad nomer turibdi, buni yechdik. Buni yechib oddiy Gentra podium deyiladi, man plastmassa shuni o'rnatib zaklopka qilib berdik. Podiumning narxi donasi 15 ming so'mdan turadi, ikkita nomerni qotirib berish o'rtacha hisobda 20 ming so'm bo'ladi. Eshigini chetiga polni nikkel yopishtirildi. Mashinani ko'rinishini ham ozgina chiroyli ko'rsatib turadigan narsalardan hisoblanadi va quyoshda mana bu plastmassalarni rangi o'zgarib ketmaydi, mutni bo'lib qolmaydi. O'sha narsa taraflama ham foydasi tegadi. Orqada bo'yi avtovinil amerikanskiy tonirovka qilindi. Endi amerikanskiy deb sotiladi. Anig'ini Xitoydan keladimi, Dubaydan keladimi, anig'ini bilmaymiz. Faqat shu do'konlarda amerikanskiy deb sotiladi. Forchkalarigan tonirovka yopishtirildi. Ichidan ozgina ko'kroq ko'rinadi. Tonirovkani yopishtirib berishlari bilan tonirovkani o'zi Toshkent shahrida Gentra avtomobiliga o'rtacha hisobda 150 ming so'mdan boshlanadi. Lenovo video registrator o'rnatilandi. O'zbekistonda juda ham ommalashgan video registratorlardan ko'pchiligi manzur kelayotgan, yoqayotgan video registratorlardan hisoblanadi. Zadning yurganda 170 gradus ko'rsatadigan funksiyasi ham bor. Orqasidagi nomerni ham zaklopka qilib, podiumlari bilan qo'yib berganmiz. Salon qismida unaqa katta o'zgartirish bo'lmagan, lekin kerakli narsalar qilindi. O'z avtomobil yangi ekan. Xo'p, 7 da polik o'rnatilgan dvaynoy. Dvaynoy deganda va ustidagi qismi yechiladi, ma'nosi ham simli bo'ladi. Buni oldin birinchi chiqqan paytlari chim, ya'ni yumshoq rezinali bo'lardi, hozir endi simli chiqqan, ya'ni chidamliroq, yaxshiroq hisoblanadi. Bunaqa poliklar o'rtacha hisobda hozirgi kunda O'zbekiston Toshkent shahrida 400 ming so'm atrofida sotiladi. Avtomobilni plastmassalari qirilib, chizilib ketmasligi uchun laminatsiyalar qilingan. Laminatsiyalarni, paroklarni yechib, mana bu oyotiyadigan sapashok deyiladi. Sapashoklarni ham yechib, ichlariga qayiltirib, silikon, ya'ni butunlay bitta butunlay qilingan, kusok yopishtirilmagan, ich qatlari ochilib qolmagan. Obshivka qismini ham shu oyotiyadigan joylari polni laminatsiya qilingan. Xo'p, laminatsiya qilishda hozirgi kunda Gentra avtomobiliga paroklarni yechib qilib berish kerak bo'lsa, 250 ming so'mdan 300 ming so'mgacha bo'ladi. Kardinal chexol o'rnatilgan. Kardinal chexol hozirgi kunda aynan mana shu uslubda to'qilgani, ya'ni tikilgani 8 ming so'm atrofida bozorlarda sotiladi. Sidenani yechib, tarrang qilib, o'tirganda ham o'zini holati hech qanaqa o'zgarmaydigan qilib, xudo xolisi chiroyli qilib taqib berishdik. 100 ming so'm atrofida bo'ladi Toshkent shahrida o'rtacha hisobda. Endi ustaxonalarda har xil narxlanadi. Parda ham olgan ekan lokamizda, orqa parda o'rtacha hisobda 40 ming so'mdan 60 ming so'mgacha sotiladi. Chexolni ko'rinishini o'zingizlar ko'rib baho bersangiz bo'ladi. Endi shu kardinalni mana shu o'rta qismi obshivkani radnoy materialiga, zavodskoy materialiga sal mos keladi. Shuning uchun poliklari bilan juda ham chiroyli tushib turibdi. Poliklarning atrofi ham qora, o'rtasi seri aralashgan. Bunda ham xuddi shunaqa chetlari qora, mana pastlari kojali, orqalari ham kojali. Oyoq-oyoq tegganda artsellar lattada ketadi. Orqasida karmashkalari bor. Narsa qo'ysangiz bo'ladi.
Xullas shunaqa ko'rinish jihatidan ham juda ham chiroyli turadi avtomobilga va foydali taraflari avtomobilga bu narsa to'kilsa yoki nimadir bo'lsa birinchi bo'lib chexolga tegadi, chexolni yechib yuvsa ham bo'ladi. O'zini radnoy chexoliga xudo xolisa zarar yetmaydi. Oyog'idagi podsvetka o'rnatilgan. Eshikni yopganda ochadi, o'chadi to'g'rimi? Ochganda yonadi. Keyin salon qismida podsvetka oldiga knopkani bosganda yonadi va orqaga qo'yilgan. Salon podsvetkasi 35 ming so'm atrofida sotiladi, 15 ming so'm, 20 ming so'm atrofida o'rnatib beriladi. Neonline Xcope 7500 S 7500 modeli o'rnatilgan. Juda ham sifatli video registratorlardan hisoblanadi. Hozirgi kunda Toshkent shahrida $135 atrofida sotiladi. Antiradar. Azgina charchaganimizga chalg'ib ketyapmiz. Xo'p, o'rnatib berishda 30 ming so'm atrofida bo'ladi. Lenovo video registrator o'rnatilgan. Lenovo video registrator o'rtacha hisobda $65, fleshkasi $7 turadi. O'rnatib berishlik 70 ming so'm atrofida o'rnatib beriladi. Start stop qo'yilgan, magical start stop. Pultda eshikni quflaganda svetlar o'chadigan qilib, xudo xolisa как положено ulangan. Endi biz ozgina zavod qilishni ko'rsatamiz, start stopni. Avtomobilga o'tirib, tormozni bosib, start stopni bitta bosganda avtomobil zavod bo'ladi. Video registratori hozir ozgina mana. Biz 70 gradus holatdan uzoqroq, yaqinroq sal. Kengroq beradi obzorniroq. Zadnidan chiqarsak, avtomobilni orqasi ko'rinib turadi, faqatgina bunga hozir fleshka qo'yilmagan, sensorda ishlaydi, nastroykalari joyida. Nastroyka qilib, tilini ham o'zgartirsa bo'ladi, biratoyla silabini o'zgartirib qo'yishdek harakat qilamiz. Ha. Ruskiyga qo'yib qo'ysak. Hop. Yana avtomobil yongandan keyin start stop zangori oranjiy rang yonib turadi. Tormozni bosib, bitta bossa o'chadi. Endi Magicar haqida ozgina ma'lumot berib o'tamiz. Bu avtomobilga original Magicar 907 modeli o'rnatilgan, lyuk datchik o'rnatilgan. Xudo xolisa pultdan bakoy yopiladigan qilingan. Hop, qani. AUX 1 bakoy yopiladi. AUX 1 yana 2 marta, ya'ni bagaj ochadigan knopkani 2 marta ketma-ket bossa, bakoy yopiladi. 2 marta ketma-ket bossa bakoy ochiladi. Signalizatsiya ko'rinishi juda ham chiroyli, sifatli signalizatsiya hisoblanadi. Ko'pchilik Magicar'ga kod qo'yishni ko'rsatib, tushuntirib o'ting, laboydagi mana bu datchikka kod qo'ysa bo'ladi, ko'pchilik biladi. Bilmaganligi hozir xudo xolisa ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Xo'p, Magicar'ni yopganda lyuk yopiladi. Oynalar bitti-bitti ko'tarib beriladi. Oyna ko'taradigan datchik ham qo'yilgan. Xo'p, yopadigan knopkani ushlab turib ishlatmaymiz. Ushlab turib ishlatsak, agar blokirovka degan narsasi bo'ladi, xuddi telefonni blokirovkaga solganingizdek, Magicar ham blokirovkaga tushadi. Endi yosh bolalarga yoki farzandingizga, jiyanlarga berib qo'ysangiz, blokirovkaga tushirib bersangiz, mana shunaqa hech qaysi knopka ishlamaydi. Nabodo o'zingiz bilmagan holatda knopkani bosib qo'yib, bosganingizda hold yozuv chiqsa, bilinglar, blokirovkaga tushgan bo'ladi. Blokirovkadan chiqarishlik uchun eshikni yopadigan knopkani ushlab turish kerak bo'ladi. 3 sekund ovoz chiqadi, hold off, ya'ni blokirovka o'chdi degan narsa ko'rinadi displeyda.
Rekorovkadan çıkkandan ki işletiyorsunuz. Hop. Yapadığın knopkanı o şey bitti basıp koyuyor işletesiyle. Açadığın knopkanı bitti basıp koyuyor işletesiyle. Bagaj açadığın knopkanı üşüləb durup işletesiyle. Ben bu kalit rəsmini kursu koyuyan start yani mesafeden zavad kılıçdığı için çıxarılan knopkanı üşüləb durusuyla zavad böyle. Hop yapamız. Avtomobil yapıldı. Aynalı bitti bitti kotarladı. Lükem da xalası yapıladı. Yapılgandan keyin 4-chi knopkani 2 marta ketma-ket bossa dopalnitelniy funksiyaga lyuk ochiladigan ulangan. Yana 2 marta ketma-ket bosilsa lyuk yopiladi. Mezikarni ishlab chiqarilgan zavod tomonidan o'zini daftarchasida endi inglizcha yozilgan bo'ladi. O'rtacha hisobda 1 kilometrdan 1 kilometr masofadan ushlashdi, ya'ni ochib yopishdi, masofadan zavod qilishdi yozilgan. Lekin radiatsiya hisobiga o'rtacha hisobda 500-600 metrdan xudo xolisi bemalol ishlaydi. Ochiq joy bo'lsa 1 kilometrdan ham ishlayveradi. Balkim 1 kilometrdan uzoq, 1 kilometrdan 2 kilometrgacha deb yozilgan. Uni xudo xolisi kelajakda aniq ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Hozir azgina funksiyalari haqida gaplashib o'tamiz. O'sha birinchi knopkani ushlab tursanglar hold geçişedi. Hold degen de hiç kaysi knopki işlemiydi. Hiç kaysi knopki işlemiydi. Daba da şuna ki hold yazı çıkıp olsa, yani o şey birinci knopki anıştırıp duruyorsa da hold off çıkış gereği displaydı bende. Hold off çıktı. Bu degen de blocker off gelen çıktı degen. Hop. Yani kopunca vaziyet bu kaladı. Avtomobilni o'zidan o'zi quplab qo'yadigan funksiyasi bor, passiv rejim deyiladi. Endi biz ustalan tilida yana detskiy rejim deyiladi. Xo'p, 2 bilan 3 adashib kimdir yoki o'zingiz yoki 3-chingizda bo'lgan holatda 2 bilan 3-chi knopkani birdaniga bosib yuborilsa, displeyda PSV degan yozuv chiqadi. PSV va'sh passiv rejim hisoblanadi. Passiv rejimda avtomobil pult avtomobilda signalizatsiya avtomobilni ichida bo'lsa ham, tashqarisida bo'lsa ham, knopkani bosmasangiz ham o'z-o'zidan quplab qo'yadi. Mana shu funksiyadan chiqarishligi uchun, ya'ni ochadigan knopka va bagaj ochadigan knopkani ikkalovini bir vaqtda birdaniga bitta bosib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Shunda passiv rejimdan chiqadi, avtomobil ishlash kerak bo'lgan holatda ishlaydi. Nobodo mezikaringizni displeyda yoki ovozi chiqmay qolsa, mana 4-chi knopkani bos. Ovoz chiqyapti karnaydan, sirenasidan. Nobodo shu ovoz chiqmasa, bilinglar karna yo'qolib qolgan bo'ladi. Agar karna yo'qolib turgan bo'lsa, bezuk funksiyasiga tushib qolgan bo'ladi. Bezukni avtomobilni zavod qilsangiz ham bo'ladi, oynalarni ham ko'taradi, bagajlarni ham ochadi, faqatgina ovozi chiqmaydi, avvalinki margat qiladi. Margat qiladi. Xo'p. Bezuk funksiyasidan chiqarishlik uchun birinchi va ikkinchi knopkani, ya'ni eshikni yopadigan, eshikni ochadigan knopkani birdaniga bitta bosib qo'yib olsanglar, xudo xolisi bezukdan chiqadi, ovoz sistemasiga o'tadi. Agar spiyashli rejim, Z funksiya deyiladi, spiyashli rejimga tushib qolsa, mana bu displeyda ZZZ harflari chiqib qolsa, bilinglar, bunda spiyashli rejimga o'tgan bo'ladi pult. Bunda bunaqa holatda avtomobilni zavod qilmaydi, pejirdan zavod bo'lmaydi, bagaj ham ochmaydi. Yoki bu kim kelib mashinangizni turtsa, yoki bu kim tegsa, sizga xabar kelmaydi. Hech qanaqa ovoz-povoz chiqmaydi. Eshiklarni ham misol uchun yopiq holatida ham yopadi, ochadi, bo'ldi. Boshqa hech narsa ishlamaydi mana. Ovozlari chiqmaydi, urganda, tepganda. Bu spiyashli rejim hisoblanadi. Endi bu bunaqa holatlarni mehmondorchiligiga borsanglar, yoki janazaga borib qolsanglar, yoki masjidga borib qolsanglar, mana shu funksiyaga kirib, masjidga kirib ketsanglar, xudo xolisi jamoatda ham hech qanaqa ovozda kelmaydi signalizatsiyaga. Yana Z funksiyadan chiqarishlik uchun eshikni yopadigan va bagaj ochadigan knopkani ikkalovini bir vaqtda birdaniga bitta bosib qo'yasizlar. Bitta bosib qo'yasizlar, valet, ya'ni Z funksiyadan chiqadi, ursa, tepsa xabar ham keladi va pultdan zavod qilsa ham bo'ladi. Yana bitta ko'rsatib o'tamiz. Juda ham kerakli bo'lgan funksiya. 1 bilan 3 bitta bosib qo'yasizlar, yana 1 bilan 3 bitta bosib qo'yasizlar. Ishlab turmaysizlar. Ha, bas.
Pasif rejim darava. Hop. Ko'pchilikni mejikarda darava degan og'iz chiqib qoladi. Unda birinchi knopka bilan 4-chi knopka birdaniga bosilib ketgan bo'ladi mana. Darava. Darava degan og'iz chiqib qolsa, yana o'chirib qo'ysanglar bo'ladi. Uning uchun 1-chi va 4-chi knopkani birdaniga bosib qo'yib yuborasizlar. Xo'p. Keyin buni ushlab turdik. Mana bunda shok sensor o'chiriladi. Mana boltani, bolg'ani rasmi turibdi va dumaloqni ichida turibdi. Agar navoda shunaqa narsa ekraningizda chiqib qolgan bo'lsa, 1-chi va 2-chi knopkani ushlab turishingiz kerak. Ushlab tursangiz, ya'ni bu holatda avtomobilingizga ursa, tepsa sizlarga xabar kelmaydi. Avtomobilni zavod qilsa ham bo'ladi, pejerdan yoki oynalarni ham ko'taraveradi, luklarni ham yopaveradi. Faqatgina urganda, tepganda sizlarga xabar kelmaydi. Shok sensor o'chiriladi. Ya'ni shok bo'lgandani, xuddi odam listerikiga tushganda, avtomobil ham u kim tegganda blokiga xabar, vibratsiya borganda ovoz chiqazadi. O'shanaqa holat o'chib qolgan hisoblanadi. Dumaloqning ichida bolg'a bo'lsa agar. Bu funksiyadan chiqarish uchun eshikni yopadigan va eshikni ochadigan knopkani birdaniga ushlab turishingiz kerak mana. Men adashdim menimcha. Uzra bir bilan uch ekan. Ya'ni yopadigan knopka bilan bagaj ochadigan knopkani birdaniga ushlab tursanglar, shok sensori o'chadi, shok off degan yozuv chiqadi. Yana 1-chi knopka bilan 3-chi knopkani ushlab tursanglar, shok on degan yozuv chiqadi mana. Shok on yondi. Shok. Xo'p, endi deyarli ko'p holatlarda uchrab turadigan vaziyatlarni aytib o'tdik. Xudo xolasi bu videoda mejikar ishlatadigan, ya'ni bu iminni bu mejikar holati 905, 906, 907 modellari bilan bir xil bo'ladi hammasi. 903, ya'ni 101lari ham bor. Xuddi shunaqa funksiyada ishlaveradi. Bir xil palajenda ishlaydi. O'sha 1-chi, 2-chi, 3-chi knopkalarni to'g'ri bossanglar funksiyaga kirib qolsa, xullas chiqib ketaveradi. Endi kod qo'yishni tushuntirib o'tamiz ozgina. Xo'p, eshikni ochamiz. Startni 1-2 bosasan. Tormozni bosmasdan. Hop, kiraver salonga. Start qo'yishni 1-2 tormozni bosma. 1-2 zajiganlar yo'q. 1-2 bo'ldi. Zajigan yondi. Bo'ldi, ket. Sekin kameraga. Xo'p, kod qo'yishlik uchun laboydagi datchik bo'ladi. Bu ya'ni sizlar noto'g'ri joyga parkovka qilib qo'ysanglar, odamlar kelib sekingina misol uchun ursa, sizlarga telefon keladi. Uni ham hozir ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Hozir biz avtomobilga mejikariga kod qo'yishni tushuntirib o'tamiz. Ya'ni avtomobilingiz pejer ichida qolib ketsa ham bemalol urib, ya'ni o'zi nechtadir urish holatlari bo'ladi, o'shalarni tushuntirib o'tamiz. Xuddi shunaqa qilib kod qo'yib, o'zingizga to'g'ri kelgan kodni qo'yasizlar. 1dan 9 gacha 4ta sifra qo'yish kerak. Misol uchun 1994 yoki 0 qo'yib bo'lmaydi, faqatgina 1dan boshlab 9 gacha qo'ya olasizlar. Mejikarda, ezikarda bo'lsa 0 ham ishlatsangiz bo'ladi. Uning uchun mashinani zajigani holat yoqib turgan bo'lishi kerak. Kalta 1-2 buragan holatingizda bo'lishi kerak yoki start stop bo'lsa, 1-2 knopkani bossangiz, zajigani yoqib holati bo'ladi. Xo'p, zajigani yongandan keyin eshik ochib turish kerak. Eshik ochib turgan holatda biz xo'p, barmoqingizlar bilan qattiqroq yaqinroq kelasan. Barmoqingizlar bilan shoshmasdan 10 marta ketma-ket urasizlar. Har bitta urganingizda yashil diodcha yonib o'tishi kerak. Xo'p, ketdi mana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 margat qiladi tez. O'zingizlar qo'ymoqchi bo'lgan kodni mana bit tursangiz bir qo'yiladi. Yana margat bitta yonib o'chadi, yana margat qiladi. Margat qilgan misol uchun 1 2 marta turganda yashil yonib o'chadi. 2 qo'yildi ikkinchisi. Xo'p, uchinchisini qo'yamiz endi. Tez margat qiladi. 1 2 3 yana bitta, ikkita, uchta yonib o'chadi. O'sha qo'ygan kodingizni soni bo'ladi. Keyin yana margat qiladi. Pirillaydi. Pirillagan payti yana 1 2 3 4 urdik. 1 2 3 4 qilib kodini qo'ydik hozir. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rt yonib o'chadi. Keyin ovoz chiqadi.
Sirenadan tit degan ovoz chiqsa, bu degani kodda qabul qilgan bo'ladi, blok. Kodda qabul qilgandan keyin avtomobilni yopamiz. Hop, yopamiz-da, hozir. Endi qanaqa yopamiz? Mana. Zajganani o'chiramiz, kek. Ko'rsatib. Zajganani, hop, o'chirdik. O'chirganimizdan keyin pultini mashinaning ichiga qo'yamiz. Oyna faqat oynani sal tushirib bitta anaqa mashina chiqaramiz. Hop, ikkinchi pulti ham mana ichida turibdi. Nabodo bu holat ishlamasa, o'zbekcha variant ham qo'yardim. Buni sinadim, o'ynadim. Kodini nechta qo'ydik? Hammani eslamish qilib. 1 2 3. Keyin nabodo o'zingiz o'zgartira olasiz, aka, inshaalloh. Xo'p, endi salon degani yopadigan knopkani bossak, oyna ko'taradi. Zajigani holatida ko'tarmaydi. Blokirovkasini ulaganmiz. Voy, knopkani bosdi, yosh bolani kallasi tiqilib qolsa yo'q-yo'q emas. Yurayotganda oyna ko'tarmaydi. Knopka bossib olsa ham, shuncha tushib ketsa ham. Hozir bunda mana bundoqsa oyna ko'tarilishi kerak mana. Oyna ko'tarildi, yopildi, ikkita pejirani chiqardi. Yopilgandan keyin mana. Yana shu yerga kelasizlar, yana xuddi shunaqa 10 marta uramiz mana. Ketdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mariyat qiladi kodini terasizlar. Mana birinchisi 1 edi mana. Bitta urdik. Bitta yoni bo'chadi. Yana mariyat qiladi. Ikkinchisi 2 edi mana. Pirlayotganda 1 2. Bitta 2 ta. Xo'p. Endi yana mariyat qiladi. 2 uchinchisi 3 edi. 1 2 3. Har bir turganingizda yashil yoni bo'chadi. Qiyin emas. Urganingizdan keyin nechta yoni bo'lsa, o'sha kod to'g'ri bo'ladi. Xo'p, yana 1 2 3 4. Ovoz chiqadi. Xudo xolasi, chiqmadi. Mana ochildi, xudo xolasi. Mana. Shunaqa qilib avtomobillarni ochsanglar bo'ladi. Ya'ni kod qo'yib qo'ysanglar foydasi bor. Otbotda ya'ni bizga o'xshagan ustalarni chaqirib, falon summa berib yoki Malibu avtomobiliga qo'ysanglar, undan ham foydasi bor. Misol uchun Toshkent shahrida Malibu avtomobilini endi men o'zim nechta pulga ochishimni aytmasam ham, o'rtacha hisobda 400 ming so'm, 500 ming so'mga ochiladi. Qanaqa mashina bo'lsa, Malibu, Inamarka, boshqa-boshqalar endi baland bo'lib ketaveradi. 100 dollar, mana shunaqa bo'lib ketaveradi. A Gentra'larni 50 mingdan boshlab 120 ming, 150 ming so'mgacha ochiladi. Cobalt'lar 150 mingdan boshlab 300 minggacha ochiladi. Agar hamma bejikari bo'lsa, hammada avtomobilida mana shunaqa kod qo'yib olishsa, o'ziga ma'qul bo'lgan kodni qo'yib olishsa, mana shunda nabodo yopilib qolsa, akkumulyatori quvvati bo'lsa bo'ldi. Akkumulyatori quvvati bo'lmasa, Cobalt avtomobillar albatta bizga o'xshagan ustalarga murojaat qilishi kerak bo'lib qoladi, agar o'ziga ochisha olmasa. Xullas, mezikarda deyarli ko'pchilik so'ragan edi, mezikarni funksiyalari haqida tushuntirib o'ting, to'liqroq ma'lumot bering deb, Alloh qodir qilganicha ma'lumot berdik. Avtomobilga qo'yilgan narsalar haqida ham ma'lumot berdik, narxlari bilan. Comfortuning sahifasini kuzatishda davom eting. Inshaalloh avtomobilga foydasi bor, avtomobil haydovchi insonlarga ham foydasi bor videolarni chiqarishga harakat qilamiz. E'tibor uchun rahmat. Hamma Allohga omonat.